Qirg'izistonda yana namoyishlar, norozilik va tartibsizlik. Bu safar u nega va qanday sodir bo'ldi? Dushanba kuni minglab odamlar poytaxt Bishkek bosh maydoniga chiqdilar. Ular o'tgan yakshanba kungi parlament saylovi natijasini tan olmasdan bunga qarshi norozilik bildirishdi. Sababi ushbu saylovda parlamentga kira olgan aksar partiyalar prezident Jeenbekovga juda yaqinligi aytiladi. Muxolifat bundan norozi. Kechga borib, kunduzgi tinch namoyish zo'ravonlik tusini olgan. O'tgan kecha namoyishchilar Qirg'iziston parlamenti va milliy xavfsizlik binolariga hujum qilishgan. Ular korrupsiyada ayblanib qamoqqa tashlangan sobiq prezident Almazbek Atambayev va boshqa sobiq amaldorlarni ham ozod etganlar. Ertalabki manzara tunda nimalar bo'lganini ko'rsatib turadi. Bishkek ko'chalari zo'ravonlik darajasini namoyon etmoqda. Prezident muxolifat rahbarlari bilan uchrashib, tinchlanishga chaqirdi. Qon to'kilmasin, bir dajirondan ömrini qo'rqinch kelmasin deb kuch organlarına o'q chorbog'i deb buyruq berdim. Mamlakatda tinchligi, qo'mning stabilligi har qanday deputat mandatdan biyik. Men Borbordo saylov komissiyasini mizon buzularni televizion deb zarur bo'lsa saylovning jiyintig'in yo'qqa chiqarishni sunish qildim. Siyosiy partiyalarning liderlarini o'z tarafkarlarini tinchitib, cho'g'ilgan yerlardan chiqarib ketishini sunishdayim. Tungi hodisalar oqibati nafaqat Bishkek ko'chalarida yoki politsiya qalqonini ushlab mashina ustida turgan namoyishchilarda ko'rinadi. Yuzlab odamlar yarador bo'lgani, hatto qurbon ham borligi aytilmoqda. So'nggi xabarlarga ko'ra, saylov natijalari bekor qilingan. Yetakchilar tinchlanishga chaqirishmoqda. Hech qanday marodyorstvo qilmay, bunday madaniyat tug'ilguvchi ko'rsatib, aqrin tarab ketingizlar. Muxolifat vakillari xalq hukumatini tuzishmoqchi. Ayrimlar prezident ketishini talab qilishmoqda. Qirg'izistonda ommaviy noroziliklar oqibatida 2 marta prezident va hokimiyat almashgan. Biroq ko'pincha vaziyat zo'ravonlik tusini olgan. Odamlar qurbon bo'lgan yoki boshqa nizolarga ulanib ketgan.